assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan jamida while hamda switch operatorlaridan foydalangan holda bitta dastur tuzamiz. Bu dasturimizni qiladigan vazifasi sizdan bitta son kiritishingizni so'raydi va u dasturdan chiqishni xohlaysizmi degan yozuv chiqadi. Yes yoki no, ha yoki yo'q degan so'zlarni bosh harflari chiqadi. Agar ha deydigan bo'lsak, bizga u oxirgi kiritgan sonimizni chiqarib berib, dastur o'z ishini tugatadi. Agar biz yo'q deydigan bo'lsak, u qayta yana bizdan son kiritishimizni so'raydi. Ya'ni bu cheksiz yo'q deyuradigan bo'lsak, cheksiz takrorlanuvchi sikl operatoriga to'g'ri keladi. Agar biz qanchadan keyindir ha deydigan bo'lsak, u dastur ishini tugatadi. Endi xuddi shuni dasturni tuzadigan bo'lsak, video darsliklar deb nomlangan paketimizning ichiga misol uchun yes no, ha yoki yo'q deb nomlangan klass ochamiz. Public static void main scanner qilamiz, chunki biz hozir son kiritishimiz kerak. Ha yoki yo'q degan so'zlarni kiritishimiz uchun scanner funksiyasi kerak bo'ladi bizga. Endi system out print son kiriting deb chiqsin. Int while deymiz. While true deymiz, chunki while true deyishimizga sabab bu qachonki bu narsa true bo'lsa cheksiz ishlaydi. Qachon bu narsa false bo'ladigan bo'lsa dastur o'zini ishini tugatadi. Ya'ni while true dedik, endi system out printimizda dasturdan xohlaysizmi? Sizmi degan yozuv chiqsin. Yes yoki no. Seng tipli bitta eshitgan o'zgaruvchi olamiz. Hamda switch s deb qo'yamiz. Case, agar u y-ga teng bo'ladigan bo'lsa system out print lm says m sonini kirit dingiz deb yozib chiqsin. Hamda break. Agar case no ga teng bo'ladigan bo'lsa system out print son kiriting hamda break. Endi dasturimizni ishga tushiradigan bo'lsak, son kiritishimizni so'rayapti dastur bizdan. Misol uchun 1. Dasturdan chiqishni xohlaysizmi? Yes yoki no. Yo'q. U bizdan yana son kiritishimizni so'rayapti. Biz yana son kiritamiz misol uchun 32. Dasturdan chiqishni xohlaysizmi debdi. Misol uchun biz adashib yana son kiritdik. U yana bizdan so'rayapti, dasturdan chiqishni xohlaysizmi debdi. Yes yoki no ni tanlagan debdi. Boshqa son yozsang hisobga o'tmaydi debdi meni. Bizdan faqatgina yes yoki no ni tanlashimizni so'rayapti. Agar men shu joyda yes deydigan bo'lsam, siz 32 sonini kiritdingiz. Ya'ni men oxirgi bo'lib 32 ni kiritgan edim. Siz 32 sonini kiritdingiz. Hamda bu mandan dasturdan chiqishni xohlaysizmi deb yana so'rayapti. Chunki men dasturni tugatmadim hali.
endi dasturni tugatishim uchun siz 32 sonini kiritdingiz deb mana bu narsa yo'q bo'lishi uchun men mana bu yerda bitta label degan o'zgaruvchi olaman. Label endi bu inglizcha so'z bo'lib u belgi, bayroqcha degan ma'noni bildiradi. Bizga mana bu yerda xuddi shuni breakdan keyin label deb qo'yamiz. Endi dasturimizni ishga tushiradigan bo'lsak son kiritishimizni so'rayapti. 12 misol uchun dasturdan chiqishni xohlaysizmi? Yo'q. 576. Dasturdan chiqishni xohlaysizmi? Ha. Siz 576 sonini kiritdingiz dedi. Undan keyin o'sha dastur tugadi meni. O'zi men yo'g'iga son kirita olmayman. Klaviaturani mana bosyapman, lekin hech qachon yozilmayapti. Chunki dastur tugadi. Endi mamitda label deganimda bu while operatorni ichidan chiqib tashqariga murojaat qiladi. Tashqariga murojaat qildi degani o'sha dastur o'zini ishini tugatdi degani. Endi mamitda breakdan keyin bu yana dalishi while'ga qaytib keladi. While ichida qaytaradi. Agar bizda yo'ni tanlagan bo'lsak, no'ni tanlagan bo'lsak to'g'riroq son kiritishimizni so'raveradi. Agar bizga yes deb tanlagan, yeni tanlagan bo'lsak, u while operatordan tashqariga chiqib, boya aytib o'tganimdek, dastur o'z ish faoliyatini tugatadi. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi.